O'zbek Tysonni PUBG'ga Xsuit kelibdi desam, ishonasizlarmi? Salom do'stlar, sizlar bilan Boyka. Bo'lmasam Xsuitni обзор ini boshladik. Demak, Xsuitni ruletkasiga kirmaymiz, прямой мастерская dan Xsuitlar turadigan joyga kiramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Shashlik asartiga kelaveringlar. Voy, endi Xsuitlar nima balo, bizga gapiradimi? Faraz qiling, pul sarflab Xsuit tushirsangiz, u gapiradigan bo'lsa, ya'ni "Assalomu alaykum" deb shashliklar bilan chiqib tursa, вообще zo'r bo'lsa kerak. E, buni emotsiyasini qarang, achchiq ham qilib qo'yyapti. Menga birinchi уровень yoqdi, ikkinchi уровень ga o'tamiz. Oldingi Xsuitlarda sherigiga maska yoki biron nima berardi. Bunda faqat наклон qilib, движение qilar ekan, xolos. Bu harakatlari kimnidir eslatib yuboryapti. U ham boksyor bo'lgan, yuzini chap tarafidami, o'ng tarafidami tatuirovkasi bo'lgan. Kimligini eslolmayapman to'g'risi. Endi bunisida faraon qo'lini tepasiga qilsa, yonidagi sherigi mumiya bo'lib qolardi. Bunda nima bo'lyapti? Xo'p, sherigini oldiga kelar ekan, sizlar ham ko'rdinglarmi yo menga shunaqa ko'rindimi? Boshqatdan qo'yamiz. Так, mana kelyapti, kelyapti. Yonidagi sherigi ham og'zini yo'q, tepaga ham qarab qo'ydi. Endi orqasiga qarab ketyapti. Orqadagi esa afsus nadomatlar bilan qolib ketdi. Demak, mana bunisi 3-leveldagi holati. Bu harakatlar bodybuildingchi, Van Damme, Jeki Chan, Terminator o'zi yurganini bilmayman lekin. Voy, Konorga o'xshab ham yurib ko'ryapti bu bola. X-Suitni kilchati ekan bu. Yaqinlashtirib ko'ramiz. Demak, bu tabassumni ma'nosi ajab bo'lsin o'ldirdimmi degan ma'noni bildirsa kerak. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Demak, 5-levelga ham o'tib olamiz. X-Suitimizni lobbiga kirish holati. Oldingi X-Suitlar vahima bilan lobbiga kirardi. Bunisi endi спортивный temaligi uchun спортивный qilib qo'yibdi. Mana turnikda ham osilib ozgina turgandan keyin turnik tortinsa ham kerak. Mana tortindi, и tepaga ham qarab chiqib ketar ekan. Вообще zo'r bo'lsa kerak. Faraz qiling, X-Suit shunday lobbiga kiradida, turnikda tortinib tepaga chiqib ketib qolsa. Endi bunisi эксклюзивный жест ekan. Endi bu jest ma'nosi menimcha hayotda negativ qaraydigan yo bo'lmasam hayotda umuman bir ma'no topolmaganlar uchun motivatsiya berish niyatida qaragan jesti bo'lsa kerak menimcha. Bu endi mana X-Suitimizni окончательный formasi ekan, eng oxirgi formasi. Qalay, sizlarga yoqdimi? Mana shu formada Livikdami, Erangeldami yugurib qolsanglar, uni mana emotsiyalari ham bor ekan. Bu endi samolyotda chiqadigan emblemasi. Bu esa parkka kirganinglarda tepanglarda doim shu narsa chiqib turadi. Так, короче, X-Suit haqida meni fikrim, tematika спортивный, ну так себе, yaxshi tushirib o'ynasa bo'ladi. Lekin TDMerlar uchun menimcha mos bo'lmasa kerak. Sizlarning fikringlar qanaqa? Kommentariyaga yozib qolinglar.